Nə Cahangir görə yükləb başladıq. Aha. YouTube kanalına qoy verəsən. İşlərinə Ahmet. Ne kavullarda takla batırmıyoruz, çotki kılıp. Tegide pad dolar. Maşine kala dillik. Bir temperatura da bara uğradı. Ha, vazitelimiz. Maskanı alın maskanı. Bu şekilde maşinenin yegesi. Kavullarımızı şu Rusya'ya alıp barışka. Hareket kıladı, Xudo xolasa. Mana bu kişi alıp ketyapti. Boy akamız bu. Boy akamız. Kavulunu bizden olgan. Bu şofyor. Mashqqa bustikiga. Mana dehqonimizni o'zi turibdi. Mana shabbos qovunlar. Shabbos qovunlarimizni. Mana shu Qoraqalpog'iston Respublikasini Beruniy qalasida. Mana shu yigitlar mana shu qovunlarni o'z mehnati bilan yetishtirib, biz bilan savdo qilib, boshqa qilib hammasini kelishuv asosida eksport qilyapmiz Moskvaga, Food City'ga. Inshaalloh Xudo xolasa Yevropalarga ham chiqamiz degan nimalar bor, shukalarimiz yetadi. Ana shunday shabbozimizning qovunini yer yuziga tanitamiz Xudo xolasa. Sog' bo'ling. Like bosing. Ha, qovundan yuklab bo'ldi. Hozir shu men video kadam potom pushtaga chiqarib kelsam mana shu o'tib turaman. Tamom ekan. Ketib bora turman deng. Ketib bora turmiz Xudo xolasa. Qani ko'rsatayam beraman. Hozir mana qilaman. Ha, o'tib turaman. Mosha programmadan ham mumkin. Ha? Kechga tushadi. Qancha? Qancha tushadi? Kaç çıkın siz? Köp, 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 davay. Ha, şuradan bize. Ha, ha, ha. Nimetjon? Ahmet, tamoshaga borganingda markirovka beradi, mayitga borib korobkalarga. Markirovka yopishirib qo'yasizlar O'zbekiston qovunga. Qayerdan qovun qayerdiki? O'zbekiston. Polsha adresi ayting. Beruniy, Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniy. G'afurjonning qovunlari dek. G'afurjonning shavvoz qovunlari. Hammalar. Ha, shoferimiz tayyorgarlik ko'ryapti. Mashina tayyor. Tomojniga qaydaymiz hozir. Shabbosmi, shabbosmi? Shabbos. Shabbos. Ha. Shabbos, shabbos hammasi bittada. Shabbos. Yana ikkita bering. Ana borib olay. Ana borib. Inga nima? Shabbos qovunlari. Shabbos qovunlarida bu. Shabbos o'zi ham ko'rinish kerak-da. Asbek. O'h, tushlarni qilayman, telefon rasmini ko'rasiz, qovunlar shu yerda. Ha, kichiklardan torting, tut-tut-tut tarozi qo'ying, video qovunlar. Rossiyadagi do'stlarimiz, yaqinlar edi. Qo'chiq, paprika chiq. Qani, qondan bosadi. Ha, mashinamiz tayyor. Endi yopamiz. Tomojniga qaydaymiz. Ya Allah. Ana shunday qilib taxlandi bu. Hamma narsa mahkam, mana orqaga kelmaydi. Ko'rishib ko'rib chiqargan. Ana shunday gaplar. Hammangizga rahmat. Nima ketyapti? Qaydayapmiz. Omin. Yollarınız bo'lsin. Mana mashinamiz ham haydadi. Rossiyaga ketdi Xudo xolasa. Davay, yollarınız bo'lsin. Salom Rossiyaga. Вот ты, вот ты. Давай, давай.
Moskvaga qovun jo'natish oson emas. Shunaqa joylar ham bor. Jo'ralar. Ana, santima-santa shoferlar qaydaydi.